opajon. To'ylarni o'tkazib olib, endi mazza qilib o'tiribsizmi? Zibo opa. O'zi ham Nigoraxonga rosa sep yig'ibsiz-a. Baxtingizga karam aka, mo'may-mo'may pullarni yuborib turibdilar. Hatto to'yga ham kelmadilar-a. Yo'l kiraga ketadigan pulga bitta yaxshigina rustra kelar ekan dadasi. Kelmay qo'yavering. Pulni jo'natsangiz bo'ldi degan. Hayya. Shuning uchun kelmadilar. Albatta. Hali kelib ketish bordi, keldi pulini hisoblab chiqsam. Bitta yaxshigina lyustra kelar ekan. Qizimning mehmonxonasiga shundoq shartli lyustrani oldim-da, ilib keldim. Shunaqa narsalarni ham qildingizmi? Bu yoqdagilarni ham o'ylasangiz bo'lmaydimi? Va sizni ko'rib boshqalarni ham havasi keladi. Axir aytishadi-yu. Bor o'xshatar, yo'q o'xshatar deb. Opa, menga qarang, Xatiraxon. Men sizga ming marotaba aytdim. Voy baraka topkur, eringizni meni xo'jayinimni oldiga jo'nating, jo'nating deb, to'g'rimi? Ha, o'zingiz xohlamadingiz. Menga qolsa shu bugun jo'natardim. Lekin u kishi xohlamayaptilar. Men hozir ilmiy ish bilan bandman deydilar. Ey. Ustama kez qachon olim bo'lardi? Ungacha o'g'il qizlaringiz ham uzatilib uylanib bo'ladi. Men sizni o'rningizda bo'lganimda allaqachon ishingizni yig'ishtiring degan bo'lardim. Ha, siz ham ayolsiz. To'g'rimi, Xatiraxon? Sizda ham orzu-havas bor. Nimasini aytasiz deb opa? Ularga gapiraverib, gapiraverib oxiri charchadim. Uylarni ta'mirlaylik, o'g'il qizlarimizga sarpo yig'aylik desam, fikr xayollari mana shu ilmiy ishlar bilan band. Koshkiydi. Biror natijasi bo'lsa, qog'oz titish bilan ovora kitob o'qiydilar, hammasi jonimga tegdi. Xatiraxon. Men shu mahallaga kelin bo'lib tushgan paytimda Rustamjon kichkina bo'lib, polida kitob bilan hali u yoqqa, hali bu yoqqa o'tardilar. Xo'jayinimga voy, ha bu kim desa, mahallamizning professori dedilar. Ayt qarang, Xatiraxon. Haligacha eringizning qo'lidan kitob tushmaydi-ya. Haligacha olimlikka da'vogar bo'lib yuribdi. Men ham shunga xafa bo'lib ketaman-da. Har bir ishning o'zini natijasi bo'lishi kerak-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Qachongacha kitob qo'ltiqlab piyoda yurasiz? Undan ko'ra tijorat qiling. Axir bizni ham odamlarga o'xshab birimiz ikki bo'lsin desam, foydasi bo'lmayapti. Menga qarang. Yana bir gapirib ko'ring. Biz ham to'y qilamiz, osh beramiz, qiz uzatamiz. Ha, kelin tushirish uchun uylarni ta'mirlash kerak. To'g'rimi? Ha, mana shunaqa gaplarni bir aytib ko'ring eringizga. Ha, bularga ham ancha-muncha pul kerak. Baxtini bersa hammasi bo'laveradi deydilar. Xullas, orzularim amalga oshmay, bolalarimni ham to'yini yumaloq yostiq qilib o'tkazsak kerak. Xatiraxon, men bunaqangi er bilan bir kun ham yashamasdim. Agar men sizni o'rningizda bo'lganimda bormi? Yig'ishtirishingni derdim. Menga qarang. Ha, undan ko'ra bizikiga chiqing. To'y dasturxoni hali yig'ishtirilmagan. Mazza qilib, chaqchaqlashib o'tiramiz. Nima dedingiz? A? Opajonim, biram faizlisiz, xonadoningiz ham, o'zingiz ham. Bizning uyimizda bir pasta dasturxon pishib shidon bo'ladi. To'g'ri. Keling. Assalomu alaykum. Mumkin? Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Assalom. Men sizni yoningizga yuborishdi. Ilmiy ishimga rahbarlik qilar ekansiz. Hali o'zim shogirdman-u. Qanaqa qilib sizga men ustozlik qilaman? Menga shunday deyishdi. Yaqinda doktorlik ishini boshlar ekansiz. Men ham yaxshi niyatda ilmiy ish boshlab qo'yganman, ustoz. Qo'limdan kelgancha yordam berishim mumkin. Lekin aytayapman-ku, hali o'zim shogirdman. Sizga ustozlik qila olmayman. Unda ikki yorti bir butun bo'lar ekanmiz-da. Siz o'zi kimsiz?
Qayerda bitirgansiz? Kim meni oldimga jo'natdi? Ha. Bir yaxshi inson bor. O'shani yoniga borsang, o'shanga shogird tutsang, kam bo'lmaysan deb sizni yoningizga yuborishdi. Yana bir surishtirib ko'ring. Balki biror bir domla bilan adashtirayotgan. Yo'q. Aynan sizni yoningizga yuborishdi Rustam Ahmadovich. Ishni qachondan boshlaymiz? Kunning 2:30 keling. Yozadigan ishlarim bor. Xo'p. Bir narsa so'ramoqchi edim. Xo'sh. Ilmiy ishni qanchada yozib yakunlash mumkin? Kimlardir bir oyda yozadi, kimlargadir yillar yetishmaydi. Siz qaysi biriga kirasiz endi? Menimcha ikkinchisiga bo'lsa kerak. Juda uzoq yillardan beri shu ish bilan bandman. Shuning uchun oldindan aytib qo'yay. Shogirdlarim ancha vaqt menga o'xshab uzoq ishlashi mumkin. Mayli. Bu yog'i bir gap bo'lar. Menga ruxsat. Sog' bo'ling. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Nima? Sochimisiz? Ha. Hayya. Qizim shartnoma asosida o'qiydi. Bo'yini o'lchamoqman o'rgili. Yo'y. Ja unaqa to'ladan ham kelmagan. Yana qanaqa savolingiz bor? Rangi? Rangi qop-qora bo'ldimi? Yo'q, hali qizimni uzatish niyatim yo'q. Hay, endi o'zingiz so'raganingizdan keyin aytdim-da. Tavba qildim. Hozirgi sovchilarga ham hayronman. Hamma narsani telefon orqali hal qilishadi-ya. Tavba. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yo'q, opa, yaxshimisiz? Ha, rahmat, xudo sizni. Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, rahmat. Karimjon aka ham yaxshi yuribdilarmi? To'yda ham ko'rinmadi. Kelay deyaptimi? Ha, kelib nima qilarlar? Ha, bu yoqda imoratni boshlab qo'ygan bo'lsak. Ha, o'g'il uylash kerak. Ha, bu yoqda harbiy beshik to'yi bo'ladi. Unda hali beri kela olmas ekanda. Odamzodning orzularining poyoni yo'q. Endi ukajon, shirin tashlar bilan yashagan yaxshida. Axir hammamiz bola chaqa deb yuribmiz. Ha? Qizlarimiz voy badavlat xonadonlarga kelin bo'lsin. Qasr deb yashayotgan qizlarni kelin qilaylik. Buning uchun ishlash kerak, pul topish kerak, ukajon. Ha, bunaqa tog'arani to'ldirishda o'zi ham bo'lmaydi, opa. Sizga bitta maslahatim, ukajon. Shuning uchun siz ham xo'jayinimni oldiga boringda bir ishlab keling. Ha, qachongacha shunaqa yurasiz, uka? Ha, bunaqangi shirin tashlar sizlarni ham boshingizga tushadi. Topganlaringizni beminnat mazza qilib ishlatganingizga nima yetsin? Birovni qo'liga qarashdan yomoni yo'q. Hozir hamma o'zi bilan o'zi ovora. Alo. Sizga raqamimni kim berdi? Zulayho? Qaysi Zulayho? Bo'ldi, tanidim. Siz Zulayho nomasi bo'lasizmi? Yaxshi yurtdilarmi o'zlari? Sovchi? Bilmasam. Dadasi kelsinlarchi, gaplashib maslahatlashib ko'ramiz. Zulayhoga salom eting. Ha, xo'p, mayli, qo'ng'iroqlashamiz yana. Xo'p, kelinglar. Xo'p. Assalomu alaykum, do'stim. Va alaykum assalom. Mana qizingizga ham sovchilar kela boshladi.
biri qo'yib, biri telefon qilishyapti. Endi katta-katta pul ishlatadigan davrimiz kelyapti. Ish qilib cho'ntagimiz pand bermasmikan? Ishdan charchab kelgan erni avval shirin so'z bilan kutib olinadi. Qornini to'ydirib, keyin nima gapi bo'lsa aytiladi. Sovchilar hovliqtirib qo'ygandan keyin dardimni sizga aytmay kimga aytaman? Boshqalarga o'xshab, sandiq-sandiq sepimiz, tashlab qo'ygan pulimiz bo'lmasa, birdaniga to'y boshlab qo'ysak, kimga yuguramiz, nima qilamiz? Pul topaman deb ertak-kech ishlab yuribman. Koshki natijasi bo'lsa. Turmushga chiqibmanki, ilmiy ish qilyapman deysiz. Na doktor bo'ldingiz, na mo'mayibgina pul topdingiz. Sizdan keyin ish boshlaganlarni hammasi taraqlatib uy qurishdi, mashina olishdi, unvonlari ham bor. Siz hali ham yuribsiz. Arzimagan ishlaringizga yillaringizni sarflab. Bas qilasanmi, Xatira? Avval to'y boshlaylik. Qarindosh urug' jigarlarimiz bor. Yetmaganiga qo'llab yuborishar. Ha, birimizniki birimiznikida qolib ketmas. Kimga qo'ylatib to'yona berib qo'ydik? Qachon pul so'rasam, to'y qilayotgan odamga bizning pulimiz dengizdan tomchi derdingiz. Endi ular ham sizga shunday javob berishadi. Hammani o'ziga yarasha orzu-havasi bor. Ortiqcha orzularini deb Sho'rlik Karim aka yolg'iz qizim to'yiga kela olmadi. To'y egasi bo'lmagandan keyin osham sovuqqina o'tdi. Qo'shningni ko'rdim. Qo'lida katta tog'orani ko'tarib olib, qudasinikiga ketyapti. Qudalarni siylab turmasangiz, qizingizga kun berishmaydi. To'g'ri-to'g'ri narsa yuborganingizdagina qizingizni boshiga ko'tarishadi. Axir yegan og'iz uyaladi dadasi. Shu bir to'g'araga qancha ketadi? 200-300 bo'lsa kerak. Undan ko'ra shu pulni bolalarni bilim olishi uchun repetitorga, xorijiy tillarni o'rganishga sarflasa bo'ladi-ku. Yana boshladingiz-a? Shunday qilganimizda qanchadan qancha Ibn Sino yu Beruniylar kashf etilgan bo'lardi. Biz asosiy xarajatlarimizni bo'lmag'ur orzularga ishlatamiz. Nega endi bo'lmag'ur ekan? Siz avval qizingizni shunaqa dabdaba bilan uzatib olingchi. Ming yil kitob titganingiz bilan biror samarasini ko'rmayapmiz-ku axir. Xatira, o'ylab gapir. Hozir qo'lim to'la yegulik bo'lganida muomalangan boshqacha bo'lardi. Atrofimda parvona bo'lib, bir pasta dasturxonni ham bezarding. Ha, bundan ortiq baxt bormi dadasi? Ro'zg'or but. Ham yoningiz to'la pul bo'lsa, ham maza qilib yashaymiz-da. Balki ilm kishisini tushunib, mayda orzularga o'rlashmaganingda, sen aytayotgan narsalar o'z-o'zidan kelarmidi? Yana men aybdor. Olib borgan narsalarim qaynonaga yoqdimi? Endi o'sining bilan seni solishtirmasin. U katakonning qizi. Bilaman. Men ham tishlarimni davolataman degan pulimga qaynonaga palto oldim. U yoqda ukang har kuni xarxasha qiladi. Kostyumim kichkina bo'lib qoldi deb. Dadangni ukangga jo'natgan pullariga ham senga narsa oldim. Ey, bo'ldi de endi. Nima sendan boshqa bolam yo'qmi meni? Ya, adoyi tamam qilding-ku meni. Hali bu ketishda dadangni umuman ko'ra olmayman. Didoring qursin. Opa. Bo'pti qizim, keyin gaplashamiz. Xo'p, xo'p. Voy, keling Xatira xon. Yaxshimisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. O'zingiz tinchmisiz? Tinchmisiz, yaxshimi? Xudoga shukr. O'zlar yaxshimi? Xo'ja yaxshimi? Qani iloha omin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Qudalarimga ham insof bersin, omin. Alloh akbar. Iloham etkansiz, kesin baxtli bo'lsin. Tinchlik, opa. Ha, rahmat, rahmat. Opa, bu sovchilarga ham hayronman. Biri qo'yib, biri telefon qilib, qizingizni bo'yi qanaqa, eni qanaqa, rangi oqmi, qorami deb so'rashaveradi. Jonimga tegib ketdi. Tavba qildim. Sizdan ham shunaqa deb so'rasharmidi? Didori qurib ketsin. Talab shu paslarga qiz berganimga ichim achib o'tiribman, Xatiraxon. Oy, nima yo'naqa deysiz? Bu qudangizga katta to'g'aralarda bir nimalar olib borardingiz-ku? Yerisi aytdimi? Ko'chada ko'ribdilar.
Menga qarang. Rustamjon ishdan kelayotgan ekan. Ha, Rustamjon, 30 yildan beri kitob ko'tarib yuribsizmi deb gap bilan kesatib uzib oldim. Boplarsiz opa. Ajab qilsiz. Ertangdan to'y qiladigan bo'lsangiz sizga o'xshab bilmayman. Nima qilar ekamiz, hayronman. Jigarlar, tanish bilishlar yordam berarmish. Qo'ldan berganga qush to'ymaydi, Xatiraxon. Buni ustiga hamma o'zi bilan o'zi ovora. Bir so'm topsa, uy quradi, mashina oladi. Hammani og'zini lang qilib ochib qo'yadigan bir dabdabali to'y qiladi. Xullas, topgani o'zidan ortmaydi. Dadasi, yaqinda to'y qilamiz. Qizimizni chiqarsak, dadasini alohida atalgan sovg'alari bo'lish kerak ekan, de. Menikiga o'xshagan. Yeb to'ymas qudalarga uchrasangiz, urdi xudo. Nafaqat eringiz. Hatto o'zingiz ham ish izlab ketvorardingiz. Qudar tug'ilgan kuni edi. Yo'qlab bordim. Hozir qizim qo'ng'iroq qilib nima deydi deng? Ovsinni onasi qudamni bo'yniga katta qalin zanjir taqib qo'yibdi tilla. Ustiga ustay yetmaganda qaynsinglisiga ham uzuk taqib qo'yibdi. Qizim aytadi, oyijon, bir pasda qaynona bilan qaynsinglimni munosabati menga o'zgardi qo'ydi deydi. Nimaga? Ha, tilla taqinchoqlarni oldida meni oborgan sovg'am yoqmaganda qimmatbaho shuba olgandim. Ishonsiz, Xatiraxon, o'zimga necha yildan beri palto ololmayman. Kichkina bo'lib qolganidan singlimni paltosini kiyib yuribman. A, bu karmakani yuborayotgan pullari chopa. Ey, hammasi orzu havasga ketyapti. Opajon, siz ahvolingizni ko'rib tursin aytsam juda ham qo'rqib ketyapman. Tavba, tavba. Menga ham shunaqa qudalar uchrab qolsa-ya, nima qilaman opa? To'g'risi qo'rqib ketyapman opajon. Ey, Xatiraxon, nima qilardingiz? Qizingizni tinchgina yashashi uchun yaxshilab chiramasdan. Ay, sho'ram. Dola mumkinmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz bilan bir masalada gaplashib olmoqchi edim. Xo'sh. Shu desangiz, yozayotgan ilmiy ishlaringizni menga sotsangiz, og'zingizga siqqanini beraman. Baribir siz hali beri yoqla olmaysiz. Tushunmadim. Bu nima deganingiz? Surishtirsam, uzoq yillardan beri yozayotgan ekansiz. Ochig'i, bunaqa ishlarga ozgina yo'talmasangiz, yozganlaringizni hammasi qog'ozda qolib ketaveradi. Eshitishimga qaraganda, siz bunaqa ishlarni umuman qilmas ekansiz. Shuning uchun necha yillik mehnatingiz qadrlanmay turibdi. Sizdan keyin ish boshlaganlar nechtasi doktor bo'ldi-yu, nechtasi professor bo'lib ketdi. Qanchaga sotib olmoqchisiz? Siz qancha desangiz? Faqat ilmiy ishimga o'zingiz rahbarlik qilasiz. Buni sizga nima foydasi bor? Foydasi bor, domla. Foydasi bor. Yaqinda uylanmoqchi edim. Kelin tomon kuyov o'qimishli, olim bo'lish kerak degan ekan. Shuning uchun tezroq professor bo'lishim kerak. Bu yoqdan xavotir olmang. Gaplarimiz hammasi oramizda qoladi. Aytganingizni beraman. Pul olib kelaymi? Sendaylar kasringa haqiqiy ilm kishilari, olim fozillar ko'rinmay qolishyapti. Hali shunday vaqt keladi. Hammang duv etib to'kilasan. Endi esa xonani bo'shatib qo'y. Sen bilan bir havoda nafas olish menga og'irlik qilyapti. Yaxshilab o'ylab ko'ring, domla. Siz ham mashinalarda yurishga loyiqsiz-ku. Sen esa
olim bo'lishga noloyiqsan. Xonani bo'shatib qo'y. Ha, mayli. Sog' bo'ling. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Mahallada ko'rinmay qolganingizga nima gap? Nima so'z deb chiqqan joyimda? Yaxshimisiz? Gapni tinchlikmi? O'tiring. Bu o'tirishingizga qaraganda, ha, to'yni boshlab yuborganga o'xshaysizlar-a? Gapirmang, opajonim. Uchta to'rtta joydan sochilar kelyapti shu desiz, opajon. Shulardan biri Dilrobaga yoqqandek. Shunga sandiqni ochib ichida nimalar bor ekan deb shularni ko'rib o'tirgandim. Ha. Voy, Xatiraxon. Lekin hozir qizlar sandiqdagi kiyimlarni kiyishmayapti. Endi bir chiranib sepini to'g'rilang. Qizingiz ham borgan joyida qisinib, uyalib, tortinmasdan chiroyli kiyimlarni kiyib, kerilib yurganiga nima yetsin? Mana meni shuncha qilganlarimni qizimni qaynonasi bilib qo'yaptimi? Ha, bilmayapti-ku. Meni ham shunga boshim qotib o'tiribdi, opajon. Nima qilishga ham hayronman. Voy, mebel olishni o'ylasam, kechalari bilan uxlolmay chiqyapman. Voy. Ha, eringiz-chi? Ularning bunaqa narsalar bilan umuman ishlari yo'q. Shuncha pulim bo'lsa edi, bolalarimni 2-3 mutaxassislikka o'qitar edim dedilar. Ey, opa, kimga aytishimni bilmayman. Xullas, ulardan foyda yo'q. Ha, unda amma xolalariga to'y boshlab qo'ydik deb bir ovoza bering. Ha deganda tuyaga madad bo'ladi deyshadi-yu. Tunov kuni ko'tapamni bilasiz. Uylarga borib to'y boshlamoqchimiz desam, bir dunyo tashvishlarini aytib ketdilar. Oxiri ularning muammolarini eshitib, o'zim nimaga borganimni ham esimdan chiqardim. Keyin akamikiga bordim. Ikki bolasini o'qishini shartnomasini to'layapmiz deb video qilib ketdilar. Bu yoqda jiyaning tug'adigan qaynonasi o'g'il to'yini ham qo'shib qilasizlar deyotganmish. To'y olishar ekan. To'y? Toba. Keyin qaynopamnikiga bordim. Jiyaningizga ketma-ket sovchilar kelishyapti desam, ular ham videolarni boshlab ketdilar, opa. Kimdir uy olib berma deb katta pulga tushirib ketganmish. Shunga pochamizni mazalari bo'lmay, butun topgan pullar hammasi dori-darmonga ketayotganmish. Xullas, opa, o'zingda yo'q, olamda yo'q. Aksiga olib, Rustam akaning ham shu kunlarda umuman kayfiyatlari yaxshi emas. Nega? Bir yigit xo'jayinimni oldiga kelibdilar. Meni shogirdlikka oling deyotganmish. Bir hafta o'tib, ilmiy ishingizni menga soting debdi. Voy, zo'r bo'pti-ku. Ha, bahonada sarpa suruvlarni qilib olasiz. Men ham shunday deganimni bilaman. Shuncha yillik mehnatimni qayoqdagi firibgarga beramanmi deb jahllari chiqib, men bilan urushib qoldilar. Hatto gaplashmay ham qo'ydilar. Tunov kuni kimdir telefonda ilmiy ishingizni olib keling deyotganini eshitib qoldim. Zora ishlari yurishib ketsa edi. O'zi ham-chi, eringizni sabrlariga qoyil qoldim. Bunday ilmiy ishni qilish hammani ham qo'ldan kelavermaydi. Nina bilan quduq qaziyapti sho'rlik. Bacham, balki men undan shuning uchun ham xafa bo'lib qolgandirlar-a. Avval gap talashib qolsak, birpasda gaplashib ketardik. Bu safar juda ham qattiq jahli chiqqan shekilli, salomimga ham alg'a olmaydilar. Alo, assalomu alaykum. Uyimizga? Hozirmi? Oy, 3-chi emas, 5-chi eshik. Ha, xo'p, xo'p. Mayli, mayli, mayli. Bo'pti, xo'p, kelinglar. Qizimni yoqtirgan yigit onasi bilan sochilib ketdi. Onasi bilanmi? Aksiga olib, uyda chaqchuqlarim ham qolmagan. Voy, Xatiraxon, manda bor. Xijolat bo'lmang, hozir olib chiqaman. Shoshmang, hozir olib chiqaman. Voy, dadasi. Assalomu alaykum, xush keldingizmi? Alaykum assalom. Uyga sovchilar kelganda. O'g'li qizingiz o'qishiga borib gaplashibdi.
یلدز یلدزی که دوری که گنجی کلی قزی سخورسن شنگه سز راز بوزیز توی باشلار مدک خوش کیفسلر یا شد رفسلر دیگه از زیم کیف قلله وای خوش کیفسلر خوش کیفسلر یا شد رفسلر خوش اجتماع ها دلارا بخزم خب چندم چندم قزم چندم خب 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 دیاب من که او با دنیا بگه Menga shogirdlik qilaman deb ustozimdan ham o'tib tushibsiz-ku. Dilrabo sizga tezda gapir bergandi. Sizni qabuliga chaqirgan inson onam ukalari bo'ladi. Ilmiy ishingizni ko'rsatganimda bu inson allaqachon akademik bo'lish kerak ekan dedilar. O'ta kamtarlik qilib oltin xazinangizdan ilm ahlini bahramand qilmayapsiz-da ustoz. Unda nimaga ilmiy ishni sotib olaman deb meni xafa qildingiz. Shunday o'yin qilmasak, dadam hali beri himoya qilmay yuraveradilar deb bu rejani hammasini qizingiz Dilrabo sizga. Qani, o'tiringchi. Hop, bu qizi tushmaguri. Onasi? Endi nima qilamiz? Siz nima deysiz, shu?